Assalomu alaykum. Rivojlangan mamlakatlar amaliyotini tahlil qilish shuni ko'rsatadiki, investitsiya jalb qilmay turib iqtisodiyotni yetarli darajada rivojlantirib bo'lmaydi. Bugungi kunda respublikamizda yaratilgan qulay investitsion muhit, sharoit va afzalliklar yurtimizda nafaqat tadbirkorlarimiz tomonidan qator investitsion loyihalarni ishlab chiqishiga, shu bilan bir qatorda tashqi investorlarni davlatimizga bo'lgan qiziqishi ortib borishiga sabab bo'layapti. Natijada qanchadan qancha hududlar obod bo'lib, aholi ish bilan ta'minlanyapti. Bugungi ko'rsatuvimizda Surxondaryo va Andijon viloyatlaridagi tadbirkorlik subyektlariga yaratilayotgan qulay investitsion muhit hamda obod manzaralar haqida hikoya qilishni maqsad qilganmiz. Tadbirkorlik faoliyati avvalo aholi farovonligi va daromadlarini oshirishning, taraqqiyotga erishishning ishonchli yo'li ekani bugun o'z isbotini topmoqda. Shu bois keyingi yillarda mamlakatimizda ushbu sohani qo'llab-quvvatlash, yetarli shart-sharoit yaratib berish va uni rivojlantirishga alohida e'tibor qaratilgan. Tarmoqdagi islohotlar natijasida o'tgan 2 yil mobaynida Surxondaryo viloyatida ham investitsiya va hududiy dasturlar doirasida ko'plab sanoat korxonalari xizmat ko'rsatish sohasida loyihalar ishga tushirildi. Natijada minglab yangi ish o'rinlari yaratildi. Iqtisodiyot tarmoqlarini rivojlantirish, tadbirkorlar faoliyatini qo'llab-quvvatlash, investitsiyalarni jalb qilgan holda yangi va innovatsion loyihalarni amalga oshirish bugungi iqtisodiy islohotlarning eng muhim va e'tiborli jihati hisoblanadi. Jumladan Qumqo'rg'on tumanining Azlarsoy mahallasidagi mana bu mas'uliyati cheklangan jamiyati tomonidan to'qimachilik faoliyatini tashkil etish, ya'ni ip kalavadan tayyor mahsulot kesha loyihasining ishga tushirilishi natijasida 1200 ga yaqin yangi ish o'rni yaratilishi ko'zda tutilgan. Hozirda bu yerda qurilish ishlari jadallik bilan olib borilmoqda. Jami 12 gektar maydonda bunyod etilayotgan ushbu loyihaning umumiy qiymati 73,5 million AQSh dollari bo'lib, u 2023 yilning 4-choragida ishga tushirilishi rejalashtirilgan. Ma'lumki, investitsiya siyosati milliy iqtisodiyot, tarmoqlar hamda hududlar rivojlanishi bilan uyg'un bo'lsagina kutilgan natijaga erishish mumkin. Qumqo'rg'on tumanida joriy yilning 9 oyi mobaynida 7,9 million AQSh dollariga teng to'g'ridan-to'g'ri va xorijiy investitsiyalarni o'zlashtirish va o'tgan 2021 yilning mos davriga nisbatan to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiyalarni o'zlashtirish 22%ga ortgan. Ana shunday istiqbolli loyihalardan biri qandolat mahsulotlarini ishlab chiqarishga mo'ljallangan mas'uliyati cheklangan jamiyati. Umumiy qiymati 1 milliard so'm bo'lgan mazkur loyiha asosida 55 nafar ishsizning bandligi ta'minlandi. Ayni paytda ushbu mas'uliyati cheklangan jamiyati tomonidan 50 turdan ortiq qandolatchilik mahsulotlari ishlab chiqarilmoqda. 2016 yilda tashkil qilingan. O'sha paytda 3 nafar ishchi xodim bilan ish boshlagan bo'lsam, hozirgi kunda korxonamizda 53 nafardan ortiq ishchi xodim qizlar faoliyat yurityapti. 50 dan ortiq milliy shirinliklar ishlab chiqaryapmiz. 20 dan ortiq tort va tort mahsulotlari ishlab chiqaryapmiz. Bundan tashqari, yaqindagina ishga tushgan yangi loyihamiz bo'yicha pechenye konveyerlari ishga tushdi va pechenye konveyerlarida hozir 18 turdagi pechenye mahsulotlari glazurlangan shokolad holatiga keltirilgan holda ishlab chiqarilmoqda. Bu bilan biz yana 10 nafardan oshiqroq uyda o'tirgan ayol va qizlarimizni ish bilan ta'minladik. 2016 yilda har bir oila tadbirkor dasturi bo'yicha 15 million davlatdan kredit olganmiz va undan keyin o'sha kredit asosida pechlar olib ishni boshlagan bo'lsak, hozirgi kunda korxonamiz 3ta manzilda faoliyat yurityapti. Yangi texnologiyalar Xitoy davlatidan keltirilgan yangi asbob-uskunalar bilan ta'minlandi. Qizlarimiz hozir yangi hunar, yangi shirinliklar ustida ishlayapti va yangi mahsulotlar ishlab chiqarish taraddudidamiz. Xalqimizga eng manzur bo'ladigan arzon, shirin, sifatli mahsulotlarni yetkazib berish bizning asosiy maqsadimiz. Kelgusida Afg'oniston va Tojikiston davlatiga eksportni yo'lga qo'yish niyatim bor. Agar bu loyihamiz amalga oshsa, yana tumanimizda o'tirgan 60 dan oshiqroq ayol va qizlarimizni ish bilan ta'minlab qo'limizdan kelgancha ko'maklashib bo'lmoqchimiz. Albatta, yoshlarning ligini ta'minlash hamda biror bir hunarga yo'naltirish doimo ustuvor vazifalardan biri bo'lib kelgan. Shu jihatlar hisobga olinib, ushbu korxonada yaratilgan bo'sh ish o'rinlari uchun 15 nafarga yaqin yoshlar jalb etilgan. 4 yil oldin oddiy ishchi bo'lib kelgan edim, hozir masterlik darajasiga erishganman.
Yoshlikdan shu kasbga qiziqqanim uchun shu kasbni tanladim men. 20 dan ortiq shogirdlar tayyorladim. Ham o'zimga ham, oilamga ham nafim tegib turibdi. Kelajakda men ham shu tadbirkorlikni yo'lga qo'ymoqchiman. Men yoshligimdan shirinlikka qiziqqanim uchun o'qishga harakat qildim va shu yerga keldim. İyul oyida bir oy o'qidim. O'zimga yoqqani uchun shu yerga ishga qoldim keyin. 1,5 yildan beri ishlab kelaman shu yerda. Tumanning Yangi shahar mahallasida joylashgan Ravshan Imroz mas'uliyati cheklangan jamiyatining faoliyati 150 ming AQSh dollariga teng bo'lgan loyiha asosida yo'lga qo'yildi. Ushbu loyihaning 103 ming AQSh dollari xorijiy bank krediti hisobidan qoplangan va Xitoy davlatidan zamonaviy energiya tejamkor uskunalar olib kelib o'rnatildi. Ayni paytda 6 nafar ishsizlarning bandligi ta'minlangan korxonada qurilish mahsuloti hisoblangan MDF eshiklari ishlab chiqarilmoqda. 2022-yil investitsiya dasturi loyihasida Xitoy davlatida chiqarilgan mana uskunalarni olib kelib, ichki bozorimizni to'ldirishga hissamizni qo'shayapmiz. Kelajakda buni kengaytirish, uskunalarni ko'paytirish, ishchi o'rnini ko'paytirish maqsadimiz oldimizga qo'yilgan. Iqtisodiy rivojlantirish bo'yicha bir qator chora-tadbirlar ishlab chiqilgan. Jumladan tumanimiz bo'yicha 2022-yilda 57 ta loyihani ishga tushirish rejalashtirilgan. Bu loyihalar jami qiymati 881 milliard so'm tashkil qiladi. Bu loyihalar ishga tushish natijasi 1012 ta yangi ish o'rni yaratilishi rejalashtirilgan. Shundan sanoat yo'nalishida 25 ta loyiha bo'lib, jami qiymati 704 milliard so'm tashkil qiladi. Bu loyihalar ishga tushish natijasida 740 ta yangi ish o'rni yaratilishi kerak. Qolgan 13 ta loyiha bu xizmat ko'rsatish sohasiga aloqador. Bu 70 ta ish o'rni degani, 19 ta loyihamiz qishloq xo'jaligi yo'nalishida bo'lib, 145 milliard so'mning umumiy qiymati tashkil qiladi. 238 ta ish o'rni yaratiladi. Albatta, vohada yil boshidan belgilab berilgan chora-tadbirlar asosida ko'lami keng ishlar amalga oshirilmoqda. Qaratilayotgan bunday e'tibor va berilayotgan imtiyozlar hamda imkoniyatlar samarasi yuqorida ta'kidlaganimiz kabi, avvalo aholi turmush sharoitida namoyon bo'lmoqda. Bu esa o'z navbatida mamlakatimiz iqtisodiy salohiyatining xalqaro maydonda tobora oshishiga xizmat qiladi. Kichik biznes va xususiy tadbirkorlik subyektlarining yetakchi kuchga aylanayotgani xalqimizning turmush farovonligini yuksaltirishda alohida ahamiyat kasb etmoqda. Albatta, tadbirkorlikda imkoniyatini sinab ko'rishni istovchilar uchun bugun yurtimizda barcha sharoitlar mavjud. Hatto sohada olib borilayotgan keng qamrovli islohotlar tufayli tadbirkorlik subyektlari uchun yangi imkoniyat va qulayliklar yaratilmoqda. Natijada barcha sohada xususiy sektorning o'rni ortib bormoqda. Fikrimizni Angor tumani misolida davom ettiramiz. Angor tumanida 2021-2022 yillarda amalga oshirilishi rejalashtirilgan yirik investitsiya loyihalaridan biri zamonaviy qurilish materiallari va hunarmandchilik mahsulotlari ishlab chiqarishga asoslangan xizmat ko'rsatish subyektining qurilish ishlari o'tgan 2021 yilda boshlangan edi. Umumiy qiymati 174 milliard so'm bo'lgan ushbu yirik loyiha mana bu mas'uliyati cheklangan jamiyati tomonidan 4 gektar yer maydonida amalga oshirilmoqda. Hozirga qadar 75% qurilish ishlari bajarildi. Aytish kerak, ushbu loyiha faoliyat boshlashi bilan tumandagi ishsiz fuqarolarning 2200 nafari ish bilan ta'minlanadi va tumandagi xizmatlar hajmi 20%ga ortadi. Bu majmua tashkil etilgandan keyin bu yerda 1400 nafar tadbirkorlar ish bilan ta'minlanadi. Ushbu majmua tarkibida nafaqat savdo markazlari, nafaqat savdo do'konlari, balki yirik hajmga ega bo'lgan ishlab chiqarish majmuasi ham mavjud. Hududdagi barcha mahalliy ishlab chiqaruvchilarni jalb qilgan holda bu yerda o'z mahsulotlarini ishlab chiqarib va shu yerning o'zida qo'shni tumanlarga, hattoki qo'shni viloyatlar va qo'shni respublikalarga ham o'z mahsulotlarini import, eksport qilish imkoniyatlariga ega bo'ladi. Bugun xalqimiz hayotining har bir sohasida yangicha yondashuv va tashabbuslarning guvohi bo'lyapmiz.
Quvonarlisi bu sa'y-harakatlarning barchasi avvalo insonni ulug'lash, uning farovon va baxtli hayot kechirishi uchun xizmat qilmoqda. Mana shunday istiqbolli loyihalardan biri mana bu oilaviy korxonadir. Loyiha ishga tushganidan buyon ushbu mahalladan ishsiz yoshlar hamda mahalla ayollaridan 30 nafari ish bilan ta'minlandi. Ushbu korxona asosan sintetik toladan ko'rpa va yostiq ishlab chiqarishga moslashgan. Korxonamiz 2016-yilda tashkil topgan. Boshida 3ta ishchi bilan ish boshlagan korxona hozirgi vaqtda 30ta ishchi bilan ish faoliyatini yuritayapti. 200 million kredit olib ish boshlagan edik. Hozirgi vaqtda korxonamiz 30 turdagi mahsulotlar ishlab chiqarmoqda. Ishlab chiqarayotgan mahsulotlarimiz asosan ichki bozorlarimizda sotilmoqda. Keyinchalik bu mahsulotlarimizni chet ellarga ham eksport qilish niyatidamiz. Maktabni bitirgach ishsiz edim. Keyin bu yerda tekstil ochilganini eshitib, bu yerga ishga keldim. Oyliklarimizni vaqtida olamiz. Juda chiroyli ish. Oilamga moddiy tomondan yordam berganimdan xursandman. Yana bir investitsiya loyihasi bu mebel ishlab chiqarish. Faoliyat boshlaganiga ko'p vaqt bo'lmagan bo'lsa-da, xususiy korxonada bugun qariyb 10 nafarga yaqin ishsiz yoshlar mehnat qilishmoqda. Ushbu loyiha investitsiya dasturi asosida tashkil etilgan bo'lib, buning uchun tumandagi kichik sanoat zonasidan 0,11 gektar yer maydoni ajratilgan edi. Loyiha uchun yo'naltirilgan 1 milliard 113 million so'm mablag'ning 265 million so'mi tadbirkorning o'z hisobidan, qolgan 848 million so'mi esa imtiyozli bank krediti hisobidan qoplandi. Korxonamiz 2012-yilda tashkil topgan. Bankda imtiyozli kreditlari orqali boshlaganmiz. Boshlagan paytimizda 4 kishi bilan boshlagandik. Hozirda 10 nafarga yetdi ishchilarimiz soni. Kelgusida yana ham faoliyatimizni kengaytirib 20 nafar ish o'rni tashkil qilmoqchimiz. Hozirda yotoqxona va oshxona mebellarini ishlab chiqaryapmiz. Kelajakda Xitoy davlatidan yangi apparatlar olib kelib, ish hajmini kengaytirmoqchimiz. Mehmonxona va stol-stullar ishlab chiqarishni yo'lga qo'ymoqchimiz. O'zimiz ichki bozorlarga talabgir bo'lgan mebel mahsulotlarini yetkazib berishga harakat qilamiz. Bugungi kunda yurtimizning har bir shahar va qishloqlarida, chekka hududlarida keng ko'lamda qurilish, bunyodkorlik, yaratuvchilik ishlari qilinayapti. Birgina Andijon viloyatida aholini elektr energiyasi bilan uzluksiz ta'minlashga qaratilgan keng ko'lamli ishlar amalga oshirilayapti. Viloyatning har bir hududi infratuzilmasi yangilanmoqda. Eng chekka qishloqlarda ham obod maskanlar bunyod etilayapti. Hududdagi 28-chi umum ta'lim maktabi dastur bo'yicha mazkur muassasada ham qurilish ishlari qizg'in. Obyekt qiymati 6 milliard so'mdan yuqori. Maktab barcha zarur imkoniyatlarni o'zida jamlayapti. Zamonaviy ko'rinish kasb etmoqda. Xonalar yorug', shinam, bir so'z bilan aytganda, yoshlarning har tomonlama qulay va sifatli ta'lim-tarbiya olishlari uchun sharoitlar yaratilmoqda. Joriy yilning 20-iyulidan boshlab Asaka tumanidagi 28-chi umum o'rta ta'lim maktabimiz Obod qishloq dasturi asosida dasturga tushdi. Hozirgi kunda mana ko'rib turganingizdek, dastur ishlari olib boryapti. Maktabimiz aslida 420 o'ringa mo'ljallangan. Qo'shimcha bino bizga 110 bilan 530 o'rinli maktab barpo qilinyapti. Bundan tashqari maktabimiz avvalgi holatiga qaraganda qo'shimcha imkoniyatlar yaratildi. Suv har bitta xonaga rakvinalar o'rnatildi. Kimyoxonalarimizga suvlar chiqarildi. Endi xudo xohlasa mana yana sensor lampalar berilyapti. Har bitta koridorda sensor lampalar bu nima deydi, tejamkorlik sifatida qo'shimcha shu lampalar o'rnatiladi. Bundan tashqari shu yana davlat tomonidan ajratilgan bizga jihozlar, boshqa nimalar bilan qo'shilib, xudo xohlasa o'quvchilarimiz yangi zamonaviy tipdagi maktabda ta'lim olishni boshlashadi. So'nggi yillarda ta'limni rivojlantirishga bo'lgan e'tibor yangi bosqichga ko'tarildi. Bugun ta'lim rivoji uchun investitsiya kiritilib, zamon talablari asosida sharoit yaratilayapti. Ta'lim sifati ham shunga yarasha talab etilmoqda. Asaka tumanining Ne'matobod mahallasida joylashgan 3-chi umum ta'lim maktabi moslashtirilgan, sharoitlar yetarli darajada bo'lmagan binoda faoliyat olib borardi. Bugun hududda yangi zamonaviy 360 o'rinli muassasa bunyod etildi. Asaka tumani 3-chi umum ta'lim maktabi
Ne'matobod hududida joylashgan bo'lib, 120 o'ringa moslashgan, moslashtirilgan binoda ta'lim tarbiya olardi o'quvchilar. U yerda sharoiti yaxshi emasligi uchun mana yangi binolar qurib bermoqda. Hozir ranglar, berish, ichkarida parda ishlari ketmoqda. Bu yerda hamma sharoit bor, laboratoriya xonalari bor, faollar zali bor, o'quv binolari, undan tashqari oshxona, mana mini stadion, sinfxonalar yorug', shinam. O'quvchilar uchun nihoyatda sharoitlar benihoya katta. Mana chiroyli maktablarni qurib beryapti. Bizning maktabimizga mana hozir kirib sharoitlarni ko'rdik. Juda chiroyli, yoriq. Sport zallarini qilganiga xursandmiz. Bolalarimiz qancha quvonib, yayrab, yashnab chiroyli o'qisa el yurtga foydasi tegadigan bo'lib ulg'ayib yurishini biz xohlaymiz. Endi bu yerda bolalarimiz chiroyli o'qisa biz xursandmiz. Tumanning Arg'in mahallasida joylashgan 19-chi maktabgacha ta'lim tashkilotini yangitdan qurish uchun investitsiya dasturi doirasida 3 milliard 800 million so'm mablag' ajratilgan. Ishlar 85-90% atrofida bajarildi. Bugungi kunda binoning ichki qismida elektr montaj va pardozlash, hududni ajratib turuvchi panjaralarni o'rnatish va rang berish ishlari olib borilyapti. Qisqa muddatlarda obyektni topshirish rejalashtirilmoqda. Tumandagi yana bir ta'lim muassasasi bu Barkamol avlod bolalar maktabi. Asaka tumani Shodlik mahallasida joylashgan Barkamol avlod maktabi prezidentimiz 2022 yil 22 yanvardagi 98-chi qarori bilan investitsiya dasturiga kiritilgan. Loyiha qiymati 4 milliard 571 million so'm tashkil qiladi. Qurilish ishlari hozirda 90%, 95% ishlar to'liq bajarildi. Asosan pardozlash ishlari bajarilyapti hozir. Bizning Barkamol avlod bolalar maktabi ham 150 o'rinlik zamon talablariga javob beradigan chiroyli, ko'rkam, tashqi ko'rinishi ham bolalarni e'tiborini tortadigan bino qurilib bitkizilish arafasida. Maktabimiz hozirgi kunda 7 yo'nalish bo'yicha faoliyat olib boradi. Bu yangi binoimizda Xudo xolasa STEM bo'yicha fizika klublar tashkil qilinyapti, robototexnika to'garagiga alohida xonalar bo'lyapti. Bundan tashqari yosh dasturchi to'garaklarimizga, pazanda to'garaklarimizga sharoitlarni o'z ichida mujassam qilingan yangi zamonaviy jihozlar bilan ta'minlangan bo'lib bitkizilyapti. Tumanda xuddi shunday qurilish obyektlari bilan tanishib borar ekanmiz. Kamolot mahallasida yo'lsozlar tomonidan olib borilayotgan asfaltlash ishlari e'tiborimizni tortdi. Mahalla faollarining aytishicha, yaqindagina ishchi guruh uyma-uy yurib, aholi muammolarini o'rgangan. O'shanda asosiy masala sifatida mazkur ko'cha yo'llarini asfaltlashtirish muammosi ko'tarilgan edi. Masala esa guvohi bo'layotganingizdek ijobiy hal etilgan. Obod qishloq va obod mahalla dasturlari bo'yicha jami 77 milliard 100 million so'mlik obyektlar qilinyapti. Hozirgi kunda salkam 47 milliard investitsiya dasturlari bo'lib 11 ta loyihamiz bor. 11 ta loyiha doirasida ijtimoiy soha obyektlari, bundan tashqari irrigatsiya obyektlari mavjud bo'lib, hozirgi kunda irrigatsiya obyektlarimiz 3 tasi foydalanishga topshirildi. Qolgan ijtimoiy soha obyektlari bo'yicha ishlar yakunlanib, shu yil yakuni bo'yicha obyektlarimiz foydalanishga topshiriladi. Bundan tashqari obod qishloq dasturi doirasida hozirgi kunda tumanimizdagi 2 ta mahalla fuqarolar yig'inimiz tushgan. Bular Qo'ng'irot mahalla fuqarolar yig'ini hamda Toshtepa mahalla fuqarolar yig'ini. Toshtepa hamda Qo'ng'irot mahalla fuqarolar yig'inimizda 2 tadan ijtimoiy soha obyektlari, bitta bog'cha, bitta maktab bor. Mavjud hozir rekonstruksiya ishlari amalga oshirilmoqda. Undan tashqari yo'llar, infratuzilmalar, suv inshootlari qurib, foydalanishga topshirish arafasida turibdi. 2022 yilda rejalashtirilgan davlat dasturlari doirasida juda ko'plab faol ishlar amalga oshirilmoqda. Tumanimizda 899 km umumiy avtomobil yo'llari, ichki yo'llar mavjud bo'lib, shunda hozirgi kunda obod qishloq dasturi bo'yicha 13 km fuqarolarimiz tomonidan murojaat qilingan murojaatlar bo'yicha salkam 15 km yo'llarimiz
shag'allashtirilib, asfaltlashtirilib borilmoqda. Xulosa o'rnida ushbu investitsion loyihalar, bunyodkorlik ishlari O'zbekistonning buguni va kelajagi uchun qo'yilgan muhim poydevordir. Ushbu dastur tub mohiyati zamirida bot-bot takrorlash zarur. Aholi turmush tarzini yaxshilashdek ezgu maqsad mujassam. Bunyod etilayotgan, obod bo'layotgan ushbu mahallalar. Umuman, bunyodkorlik ishlarimiz xalqimiz manfaatlariga yanada to'liq xizmat qilishi uchun. Qolaversa, ushbu inshootlar mamlakatimizning ko'rkiga ko'rk bag'ishlashi shubhasiz. Zero obodlik ko'ngildan boshlanadi. Biz esa xuddi shu nuqtada dasturimizni yakunlaymiz. Xayr, salomat bo'ling.